Assalomu alaykum. Namangan viloyat ichki ishlar organlarining mardonalari haqida hikoya qiluvchi maxsus ko'rsatuvimiz yana siz azizlar e'tiboringizda. Bu galgi qahramonimizning hayot va ish tajribasi ham sizlar uchun manfaatli bo'ladi degan umid bilan ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Oilada kenja farzandlar doimo eng erkatoyi hisoblanadi. Qahramonimiz ham 5 o'g'il va 3 qizning kenjasi bo'lgani bois nafaqat ota-onasining balki aka-opalarining ham alohida e'tibori, mehri bilan katta bo'ldi. Farzandlarining ilm olishi, yetuk, komil inson bo'lib ulg'ayishi uchun bor imkoniyatlarini, mehnatini ayamagan Davlatali ota va Tursunoy ona kenja qizlari Dilbarni ham orzulari ortidan borishga imkon yaratib berishdi. Bolalikdan uchuvchi bo'lishni orzu qilgan qizaloqda ustozi bilan bo'lgan suhbatdan so'ng jurnalistika sohasiga qiziqish shakllana boshladi. Turg'unova Dilbar Davlatovna 1977-yil 6-iyulda Namangan viloyatining Chortoq tumanida tug'ilgan. 2002-yildan 2004-yilga qadar Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkib bilan ishlash xizmati matbuot byurosi inspektori lavozimida. 2004-yildan 2023-yilga qadar Uchqo'rg'on, To'raqo'rg'on, Namangan tumanlari ichki ishlar bo'limlarining huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi voyaga yetmaganlar va yoshlar o'rtasida huquqbuzarliklar profilaktikasini tashkil etish guruhi inspektori, katta inspektori lavozimida ishlagan. 2023-yildan hozirga qadar esa Namangan tuman ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi, xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor lavozimida faoliyat yuritib kelmoqda. Oilali, 3 nafar farzandi bor. Unvoni mayor. Tanlagan sohasida ketma-ket muvaffaqiyatlarga erisha boshlagan yosh muxbir Dilbar Turg'unovani ichki ishlar organlari sohasiga kirib kelishiga nima turtki bo'lgan edi? Bu haqda savollarga javobni uning o'zidan tinglaymiz. Assalomu alaykum Dilbar opa, studiyamizda sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Alaykum assalom. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, siz o'qituvchingiz bilan bo'lgan qisqagina tortishuvdan so'ng jurnalistika sohasiga qiziqish bildirgan ekansiz. O'sha vaziyat haqida hikoya qilib bersangiz birinchi. Bu juda yoshligimda bo'lgan bu, shu maktabda o'qib yurgan paytimda. Nuqul 5 ga o'qirdim. Ota-onalar majlisi bo'lgan. Ota-onalar majlisida meni familiyam, ismim ikkinchilarni qotirida o'qilibdi. Onam shunaqa aytdilarki, meni tushkunlikka tushiradigan vaziyatlarni juda yotiqliq bilan menga yetkazardilar-da. Qizim, men bunga ishonmadim. Qanaqadir anglashilmovchilik bo'lgan bo'lishi mumkin-ku. Sen shu ikkinchilarni qotirida o'qishdi-ya, deb sekinlik tushuntirib aytdilar. Lekin ishongan yo'qman, bu qanaqadir anglashilmovchilik dedilar. Ertasi kuni shaxt bilan borib, maktabimizni ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari bor edi, Ilhom Sabirovich. Nimaga mana unaqa qildingiz? Ikkinchilar nosda o'qidingiz, qatorida o'qidingiz. Men hech qachon ikki olganmasman. Desam, Domla haga mandagi shaxtni ko'rib, zavqlanib ketdilar-da. Jurnalist bo'lsang bo'lar ekan. Unda birinchi marta shu jurnalist degan so'zni shu yerda eshitdim-da, shu yerda 5-chi, 6-chi sinfda o'qirdim shekilli. U qanaqa bo'ladi jurnalist deb o'zimga o'zim savol berdimda topolmayman. Domlaga bergani xijolat qildim. Keyin akamdan so'radim. Aka jurnalist kim u? Opamdan so'radim desam. O'sha paytda vreme, vaqt Rossiyani Moskvadan beriladigan vaqt degan ko'rsatuv bordi. O'sha ketyapgan ekan. Bitta muxbir joydan reportaj qilib olib beryapgan ekan. Shuni aytdilar. Mana mashhur jurnalist. U nima qilyapti hozir deb endi tushunmay gapirsam, voqealikni xalqqa yetkazadi. Masalan, voqeani qanaqa bo'lganini, tafsilotini o'shalarni yetkazadi xalqqa. Keyin menda sekin-sekin qiziqish bo'ldi. Har birta ko'rsatuv ko'rgan paytimda jurnalistni xatti-harakatlarini, gapirishlarini, boshqasini kuzatadigan bo'ldim, ozgina-ozgina taqlid qiladigan bo'ldim. Keyin shundan keyin ona til adabiyot o'qituvchimiz bor edilar, Ergashoya. So'radim, "Oya, shunaqa jurnalist bo'lish uchun nima qilish kerak?" "Voy, sen ko'p kitob o'qishing kerak. Birinchi o'rinda aytgan gaplari shu bo'ldiki, ko'p kitob o'qishing kerak, nutqing ravon bo'lishi kerak, so'z boyliging ko'p bo'lishi kerak" deganlardan keyin men qanaqadir shu sohaga o'ta mehr qo'ydim. Hatto bir daftarlarim chekkasiga yozib qo'yardim. Toshkent davlat universiteti jurnalistika fakulteti birinchi kurs talabasi deb yozib qo'yardim o'zim uchun, nimagadir shunga qiziqib. Keyin shu qiziqishlarim ortidan ustozimiz Boqiy Mirzo Umrzoqov, publitsist, yozuvchi, shoir Meros nomli maxsus sinf ochgandilar. Shu sinf domlani oldilariga bordim. Savollarga yaxshi javob berdim shekilli, ma'qul topib sinflarga qabul qildilar. Men
taqdirimdan shu narsa uchun xursandman. Shu ustozim Boqimirzo Mirzoqovni men shogird deb sanasalar, shu insonga shogird bo'lganimdan faxrlanaman. Shu insonni tarbiyalarini, bilimlarini menga berganlardan men juda ham xursandman, faxrlanaman. Oilada tartib intizomni mustahkam ushlagan otangizda keyinchalik sizni Toshkent shahrida tahsil olishingizga qarshiliklar bo'lmaganmi? Albatta, e'tirozlar bo'lgan. Shu oilamizdagi tartib intizom endi o'zim his qilganligim uchun shu 10-sinfda o'qiyotgan paytimdan boshlab men ko'proq bizni onamiz orqali dadam bilan muloqot qilardik. Bag'i to'g'ridan-to'g'ri dadamizga murojaat qila olmasdik. Onajon, men jurnalist bo'laman, u faqat Toshkentda o'qiladi degan gapni dukup ta'kidlardim, aytardim. Xo'p, xo'p derdilar. Ertaga tag'im men o'qishni bitirganimdan kirmaysan degan taqli bo'lmasa-mi? Dedim, nima deydilar? Desam, ha, xo'p, sen tayyorlanavorchi. Keyin oldin bu masala ko'tarilmadi. Men o'zim aytib qo'yardim, hech kim anaqa qilmadi. Keyin shu 11-sinf bitirish arafasida endi onam dadamlarga aytganlar. Dadam yo'q. Namanganda universitet o'qiyversin. Shu yerda ham jurnalist bo'lsa bo'laveradi degan gap aytdilar. Keyin men aytdim, yo'q, men unaqa bo'lsa o'qimayman. Men faqat Toshkent davlat universiteti jurnalistika fakultetida o'qishim kerak deb endi erkatoydim jiji. Onam ham meni ko'klimni kutmaganlar, ham otani nimasidan izmidan chiqarmaydigan yo'l tutganlarda ruxsat tegib qoldi. Keyin imtihonga dadam o'zlari oq fotiqa borib berib, chiroyli kelgan nima deydi, duolarini qilib bordilar. Imtihondan o'tib keldim baxtga qarshi. Keyin shundan keyin o'qish davom ettiryapman. Men hayronman hali ham. Qanaqa qilib ruxsat berganlarga dadam. Chunki dadam hech qachon fikrlardan qaytarish juda qiyin edi. Bir so'zlik insonlar. Keyin oxiri so'radim. Qanaqa qilib ruxsat oldingiz? Men hech ham ishonmayotdim. O'qiyverardim, shu yerda o'qiyman derdim-ku. Lekin dadam menga ruxsat berishlariga ishonmasdim desam, keyin aytib beryaptilar. Dadasi, qiz bola, boshqa joyda bo'lsa o'qishga kirmayman deb aytyapti. Bu yerga kirmasa keyin sizdan xafa bo'ladi, bir umr hayotda qachon qiynalsiz siz bilan mendan xafa bo'ladi. Borib kelaversin, baribir kira olmaydi. Bunga kim qo'yibdi Toshkentda o'qishga kirishga? Bitta qishloqqa qiz bo'lsa deb endi shu dadam ko'nglarga yo'l topib shunaqa deb anaqa qilganlarda dedim ham. Hamali bir o'ynab kelsin Toshkentda deb. Ota-onasi va ustozlari ishonchini oqlash uchun yosh dilbar oliy o'quv yurtiga o'qishga kirish maqsadida tunu kun o'z ustida ishlar, kitobdan boshini ko'tarmas va ijodiy imtihonlarga bor vujudi bilan tayyorlanar edi. Ne-ne orzu-niyatlar bilan imtihon topshirish uchun hujjatlarini topshirgani Toshkent davlat universitetiga borgan qahramonimiz bir lahzada bor umididan ayrildi. Yoshgina qizman. Endi aytayapman-ku, men 5-sinfdan boshlab tayyorgarlik ko'rganman. Tuman gazetasida, Respublika gazetasida, viloyat gazetalarida maqolalarim chiqib turardi. 16 yoshimda menga shunaqa deb ta'rif berishgan, rahmatli Odiljon Nosirov domla, Namangan davlat universitetini. Namangan tarixida, yo bo'lmasam Sharq yulduzi jurnalini tarixida birinchi marta o'quvchi qizi she'rlari Sharq yulduzida bosildi deb ta'rif berganlar. Juda ko'p Respublika nashrlarida o'zim ijodim bilan qatnashib turardim. Gazeta jurnallarga hatto o'sha nima deydi, kulishardim. Mana maktabda o'qisam men pul topyapman derdim, gonorarlar kelardi menga, qalam haqlari kelib turardi. Keyin shu hamma material, maqolalarimni boshqasini hammasini anaqaga albom qilganman. Jurnalistika fakultetiga ijodiy imtihon bo'lardi, albom topshirilardi qilingan ishlar, ijodiy ishlar bo'yicha. Keyin shu albomimni ko'rdi-ko'rdida qabul bo'limida turgan bitta ustozimiz, o'qituvchi endi, ijoding yaxshi ekan, talanting bor ekan, lekin bu yerda talant ham, bilim ham rol o'ynamaydi, faqat pul. Shuncha biliming, shuncha talanting uval bo'ladi, qobiliyating. 3 million pul bersang, men seni o'qishga kiritib qo'yaman. O'zi aslida bu yerda balarroq undan. Degandan keyin 3 millionni sizga 3tagini ham bermayman, lekin ko'rasiz o'qishga kiraman degan gap aytdim. O'zimda qanaqa kuch topdim bilmayman. U universitet oliy dargoh o'qituvchisi endi unga unaqa dedim-u, lekin o'zim tushkunlikka tushib qoldim-da. Baribir o'qishga kira olmas ekanman deb endi ikkilanib, o'qishga ham tayyorgarlik ko'rmay. O'qish puli borlar uchun ekan. Ha, o'qish puli borlar uchun ekan. Men nima deydi, bekor o'qib yurgan ekanman deb tushkunlikka tushib yursam, onam mendagi o'zgarish sezib, o'qituvchim oldiga boribdilar. O'qituvchim keyin bir kun keldilar, Boqimirzo Mirzoqov. Aytyapti, meni eng ishongan o'quvchim sen bo'lsang, sen shunaqa deb tursang, men boshqalardan hech nima kutmayman.
Mani özüm yerge karatma degen gaplardan kitimi yana ruhlandım. Yana kitaplarımı kolumga aldım. Yana şu tang saharlap okup şunaqa yana imtihonga tayyorgarlik jarayonlari boshlandi. Şu ustozimni, ota-onamni duolari sabab şu 1-yil maktab bitirgan edim. 17 yoshimda keyin özüm orzu qilgan o'qishimga o'qishga kirdim. Bu qo'shiq 2000-yillarning eng mashhur taronalaridan biri edi. O'sha vaqtda mahalliy radio va televideniyadan to'xtovsiz aylangan yoshlar ishtirokidagi oqshomlarda qayta-qayta tinglangan Dilbarginam qo'shig'ining yaratilishi ham qahramonimiz bilan bog'liq. Yoshlik bahorining o'tli lahzalarini ijodga bag'ishlagan Dilbar Turg'unova zamondosh ijodkorlarni ham ilhomlantirgani qo'shiq satrlarida o'z ifodasini topgan. O'qishni tamomlagach siz Xalq so'zi gazetasida faoliyat yuritgansiz. Nima sabab bo'ldiki siz tayyor ishingizni tashlab Namanganga qaytdingiz va aynan ichki ishlar organi xodimi bo'lishni tanladingiz? Bu savolga javobingiz biz uchun to'g'risi juda qiziq. Haqiqatan shu universitetni bitirgan saboqdoshlarim orasida eng yuqori martabali eng O'zbekistondagi birinchi raqamli tahririyatga ishga kirgandim. İşte o'tirsam, uydan telefon keldi. Olsam dedim. Ko'proq onam bilan muloqot qilib, dadamga salom yetkazib qo'ying, yaxshilami derdi, gaplashmasdik. Uncha gaplashmasdilar. Keyin dadam o'zlari, "Ha, dada, assalomu alaykum, yaxshimisiz?" deb so'rasam, "Ha, qizim, endi shuncha ishlab yurganing bo'ladi. Biz ham qarib qoldik" degan so'zni aytdilar. Uzi men bo'ldi, xulosa qilib bo'ldim, o'zi ketishim kerak, onam yonida bo'lishim kerak. Namangan viloyatiga kelganimdan ketdim. Ustozim Boqir Mirzo Mirzoqov o'zlari Suhbatdosh gazetasida ishlardilar, shu yerga taklif qildilar. Endi shu yerda ish boshlagan paytimda, "Senga boshqa taklif bor" deb qoldilar. Sen o'shaqa bitta xodima kerak, ichki ishlar idoralarida matbuot xizmatiga deyishganda, men seni ko'z oldimga birinchi o'rinda sen kelding, chunki sen tabiating ham shunga mos, yurish-turishing ham shunga mos deyishgandan keyin, bu kasb, masalan, jurnalistga qanchalik havas bilan yetgan bo'lsam, ichki ishlar idoralarining matbuot xizmatida ishlasam, menga yana ashuncha o'zi havas edi. Nimagaki, birinchi kursni bitirgan paytimda jurnalistlarning ixtisoslashuvi masalasi ko'tarilayotgan payt edi. Menga ham haqiqatan ham juda to'g'ri mos, nima deydi, menga ham yoqqan shu narsa. Haqiqatan ham bitta sohani yoritish uchun jurnalist shu sohani ichiga chuqurroq kirib borish uchun jurnalist ixtisoslashuvi haqiqatan ham shu payt aktual masala edi. Keyin men o'zimcha yurist jurnalist bo'lishni orzu qilganman. Dadamdan ruxsat olgani borsam, dadam rahmatli, "Bu universitetga ham uncha-muncha odam kira olmaydi. Senga shu xudo qo'llab, xudo berib shu yerga kiribsan, oxirgacha o'qiysan. Diplomingni ol, bo'pti xo'p. Undan keyin o'qishingni yana davom ettirishingga men rozi bo'laman. Yurist mutaxassisligini ham egallashingga men yana imkoniyat qilib beraman" deganlardan ikkita qo'ynim undiga tushib, keyin yana o'sha jurnalistikada davom ettirganman o'qishimni. Ichki ishlar idoralarida ishlashga bo'lgan taklif, o'sha matbuot xizmatida ishlashga bo'lgan taklif meni o'sha orzularimni ro'yobida menga tuyulgan. Haqiqatan nima deydi, bajon dil qabul qilganman. Ota-onangiz sizni jurnalist bo'lishingiz uchun barcha imkoniyatlarni yaratib berishdi. Endi siz huquq-tartibot idorasi xodimi bo'lish istagini bildirdingiz. Bu vaziyatda ulardan qanday javob oldingiz? Taklif oldim, ertaga borasan deganlardan keyin dadamdan yana ruxsat olish kerak. Uyga bordim, yana o'sha odatdagidek onamga aytdim, mana shunaqa dedim, endi oila davrasida uni o'rtaga tashladilar onam. Nima qilamiz? Dadamdan ruxsat olish kerak. Dadam bitta odatlari bor edi, rahmatli. Bitta narsani darab javob bermasdilar, o'ylab ko'rib, ko'proq ertasi kun javob berardilar. Har tomonlama o'ylab, ertasi kun javob berardilar. Shu kuni savolni o'rtaga tashlab qo'yganman, endi ertama jo'naymanmi, jo'namaymanmi? Chunki suhbatga kelishim kerak viloyat ichki ishlar boshqarmasiga. O'ylanib tursam, keyin ertalabda shu namozdan keyin dedim, rahmatli, "Bo'pti, men roziman. Bitta shart bilan" dedilar. "Nima shart?" dedi desam, "General bo'lish sharti bilan rozi bo'laman. Oxirigacha general bugungacha ishlaysan. Men shunga roziman" dedilar. "Hoppala" dedijon dedimda. Qo'yog'imni qo'limga olib, bu yerga keldim. Ichki ishlar boshqarmasiga suhbat o'tish uchun keldim.
buyrug'im chiqishi kechikib ketgan. Boshqa gazetadan taklif olib qolganda shu yerga ishga kirganman. Boshqa ishga kirganimdan keyin bu yoqda prikazim chiqqanda xabar topganmanda, kadrdan chaqirishgan paytda, "Yo'q, men o'zim o'sha hozir kirgan joyimdan chiqib keta olmayman endi, bir subutsizlik bo'ladi" deb aytgan paytimda kadr bo'yicha o'rinbosar shu paytda aytdilar-da, "Sen 9 oy yurding biz bilan, ozmi ko'p mehnat qilding, hamma bildi atrofingdagilar, ichki ishlarga ishga kirmoqchi bo'lib yurganingni, shu nomzod bo'lib yurganingni. Endi hozir sen forma kiymasdan chiqib ketadigan bo'lsang, sen to'g'ringda fikr o'zgaradi. Yo sog'ligi to'g'ri kelmagan, yo oilasi, yo bir yurish-turish to'g'ri kelmagan" degan baribir salbiy gap urchiydi. "U senga bo'lmaydi. Sen bo'pti formani kiy, mana hozir chiqib formani olginda, ta'minlash moliyaviy ta'minlash bo'limidan formani olginda kiyib bir oy ishla mayli. Undan keyin kelasan, bildirga yozib berasan menga, men qo'l qo'yib beraman o'zim" deb gap aytdilar. Keyin shu oradan bir oy ko'p o'tgandan keyin ko'rishib qoldik, ish jarayonida ko'rishib qoldik. "Qalay, ishlaring yaxshimi?" dedilar. "Ha, boshliq rahmat katta." Desam, "Formani yech endi, men formani olib ketgani keldim." Deganlarda, yo'q, formani hech kimga bermayman endi" degan gap aytganman. O'z ustida doimiy ishlash, yangi bilimlarni o'zlashtirishga odatlangan Dilbar Turg'unova 2004-yilda Ichki ishlar vazirligi akademiyasining sirtqi yo'nalishiga o'qishga kirdi. Bu esa uning ichki ishlar organlaridagi faoliyatida yuksak natijalarga erishish uchun debocha bo'ldi. Respublikadagi eng nufuzli gazetalardan biri bo'lgan Xalq so'zi gazetasida turkum maqolalari bilan hurmat qozongan Dilbar Turg'unovaga ichki ishlar boshqarmasining matbuot xizmatida ishlash deyarli qiyinchilik tug'dirmadi. Faoliyati davomida tizimda sodir bo'layotgan voqea hodisalar, yangiliklar, o'zgarishlarni radio, televiziya va matbuotda uzluksiz yoritib bordi. O'sha vaqtlarda matbuot xizmatlarida bugungidek keng imkoniyat va sharoitlar bo'lmasa-da, shijoati baland qahramonimiz berilgan barcha topshiriqlarni yuksak darajada bajarishga harakat qilgan. Keyinchalik esa Dilbar Turg'unova faoliyatini voyaga yetmaganlar va yoshlar bilan ishlash yo'nalishida davom ettirdi. Ichki ishlar tizimiga ishga kirdikmi? Avvalo biz o'sha askarimiz, har qanday topshiriqqa tayyor turishimiz kerak. Xuddi shunaqa narsa menga o'sha boshqa sohada davom ettirishimga to'g'ri kelganda ham o'zim ruhan tayyorlab, ichki ishlar idorasini boshqa sohasida faoliyatimni davom ettirdim. Voyaga yetmaganlar bilan ishlash xizmatida ishlash davom ettirdim. Bu o'zidan masalan qiyinchiliklar bo'ladi, lekin yengishga harakat qildim. Menda ichki qarama-qarshiliklar ko'p bo'ldi shu paytida. Bola masalan voyaga yetmagan jinoyat qildi. Men u bolaga qaragan paytimda qanaqadir nima desam ekan, ijodkor sifatida qarab olardim-da, uni nimaga shunga imkon bersak, men o'zim farzandlikka olsam, buni tarbiyalasam, shuni noqobil hislatlari, noqobil tarbiyasini ustidan men g'olib kelaman degan narsa menda bo'lardi, lekin qonun boshqacha gapiradi, jinoyatga jazo muqarrarligini ta'minlashimiz kerak. Shunaqa paytlarda ichki qarama-qarshiliklar bo'ldi. O'zimga savol berardimki, xo'p, men shuni unida bo'lganimda, shuni oilasida bo'lganimda qanaqa yo'l topardim? Balki ota-onamga aytardim istaklarim to'g'risida deb turib, uni qiziqishlari haqida gapirib, yo bir ota-onasini bir bolaga kamroq e'tiborini ko'rsam, ota-onasini alohida chaqirib suhbatlashib, ko'proq ijodiy yondoshib faoliyatimga bordim. Demak, ijodkorlik keyingi faoliyatingizda ham yordam berdi. Yordam berdi, ha, chunki bolalarni tushunishda o'sha tomondan harakat qildim. Bugungi kunda siz xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektor lavozimida faoliyat yuritasiz. Ushbu lavozimda, ushbu faoliyat davomida sizda qiyinchiliklar bo'lganmi? Ya'ni ayollar bilan ishlash, bolalarga nisbatan ayollar bilan ishlash qiyinmi yoki osonroqmi? 14 yil shu sohada ishladim, voyaga yetmaganlar bilan ishladim 14 yil. O'ylaymanki, shu 14 yil davomida men voyaga yetmaganlar bilan ishlash qatorida ularning ota-onalari bilan ham ishladim. Ko'proq bolani tarbiyasida noqisligi uchun, oila sabab bo'lganligi uchun, ko'proq onani mas'uliyatkan bo'lganligi uchun ko'proq onalar bilan, otalar bilan ko'proq muloqot qilishga to'g'ri kelardi. Shu ma'noda men bu lavozimga menimcha ruhan tayyor edim. Hozir ham gaplashgan paytimda onalarga ko'proq, ayollar bilan gaplashgan paytimda ularni ko'proq onaligini eslatib, onalarga ham juda ham katta mas'uliyat borligini, ona bo'lishi o'zi odamdan ham, masalan, pedagog bo'lish talab qilishi, ham psixolog, ham kerak bo'lsa o'sha o'rta miyona doktori ma'lumoti bo'lish kerakligini, shu darajaga borish kerakligini ko'proq tushuntirib harakat qilaman. Menimcha, oldingi yillarda voyaga yetmaganlar bo'limida ishlagan paytimdagi tajribalarim
menga asqot yapti, foydalanyapman shu. Va albatta jurnalistika yo'nalishi ham. Ha, albatta. Muloqot jarayonida. Muloqot jarayonida ko'pincha shu qilgan paytimda o'zgina emotsiyaga berilib ketaman. Jinoyat qilgan ayollar bilan gaplashgan paytimda, yo bo'lmasam jinoyatchilikni oldini olish maqsadida profilaktik uchrashuvlar o'tkazamiz, yig'ilishlar o'tkazgan paytimda emotsiyaga berilib ketamanmi yo jurnalistligimga jo'shirib ketadimi gapirsam aytishadi gap ko'p qilganmisan deyishadi ha gap ko'p qilganman jurnalistman birinchi mutaxassisligim deb aytib qo'yaman. Qizining yutuqlari, muvaffaqiyatlari Davlatali otaning ko'ksini faxr va g'ururga to'ldirar. Uning ortidan kelgan yaxshi fikrlar qiziga bo'lgan ishonchini yanada oshirardi. Biroq qahramonimizga erishgan yutuqlarini otasi bilan baham ko'rish armon bo'lib qoldi. Ishga kelib ketib yurgan paytimda ertalab birga choy ichardik dedim bilan aytardilar. Sen yaxshi ishlamayapsan shekilli qizim. Senga anaqang unvoning ko'tarilmayapti. Mayor sen hali qachon olasan? Hali ham olmading derdilar. Shu payt kapitan edim men. Ha beradi dedi jonim beradi deb anaqa qilardim. Sen yaxshi ishlagan edi pichoqqacha olarding degan gapni ko'p aytardilar. Har safar shu gaplar esimga tushgandan keyin shu oxiri 2021 yil shu mayor unvonini oldim. Shu payt xuddi o'sha mayor olgan paytimizda qanaqa qilib deklarat qilamiz, anaqa qilamiz. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman deb deklarat qilamiz. Xuddi o'shanda turib dadam oldida hayolam dadam ruhlarini oldida. Yotunga ko'klam mozorda. Dedim mana siz aytgan mayorni oldim. Ruhing shod bo'lsin deb. Qabrlarga chiqib tilovat qilib, shu gaplarni ko'pincha siqilib qolsam, qabrlarga borib. Shukrni xursandchiligimdan bordim. Görmeyensiz benim oğlumni İlkatayım tohum şohumni 22 yıldan beri şu sohada işleyemem İçki işler tizimide Her sefer az bulsa da yutuklarım Az bulsa da erişken hizmetlerim Kıya hizmetlerim itirof etilib unvonlarim oshganda rahbariyat taqdirlanishlariga munosib ko'rilgan vaqtimda orden medal olgan paytimda maqtov yorliqlari olgan paytimda shu dadamga bergan va'dam esimga tushadi. O'zimdan mamnun bo'laman. Yana ham menga bu kuch-quvvat bag'ishlaydi. Dadamga yana ham munosib bo'lishim kerak degan narsa menga kuch-quvvat bag'ishlaydi. Otasidan ayrilgan kecha qahramonimiz erkaligi, sho'x shaddodligidan ham yiroqlashib, ulg'ayganini, endi yanada kuchli bo'lishi kerakligini tushunib yetdi. Ana shunday kunlarning birida unga suyanch, qalqon bo'la oladigan, mehr bera oladigan insonni uchratdi. Otam rahmatli borligida menda ichimda qanaqadir nima desam ekan, juda bag'rim to'liq bo'lgan, to'liq bo'lgan-ku, xotirjamlik bo'lgan. Nima deydi? Bag'ri butunlik deydi-ku. Shuning uchun men buni his qilmaganman. Otam rahmatligini 2007 yili yo'qotdik. Shundan keyin shu nimagadir o'tdi o'zimda yolg'iz his qilishni boshladim. Endi onam dalda bo'lardilar, uyga borsam onam bo'lmasalar, xuddi bir qorong'i uyga tushib qolgandek bo'lardim-da. Onam qayerda? Bir joyga ketdilar desa, o'sha men kelgan mashinani aytardim, o'sha yerdan onam olib kelib bering dedim, yo o'zim birga borib olib kelardim. Nimagaki uyga kirganimda oldin dadamni rahmatligini ko'rib o'rganganman. Endi onam ham bo'lmasalar qorong'ilikka tushib qolganga o'xshardim. Nafas ololmay qolardim, quduq tubiga tushib qolganga o'xshab. Dadam rahmatli unilar juda ko'p bilindi. Keyin shu xo'jayin bilan tanishgan paytimda menga shunaqa bir ruhiy dalda berdilarki, men o'zimni yana xuddi shu otam bor paytlaridagidek o'zimni kuchli sezadigan bo'ldim. O'zimni qanaqadir himoyalangandek sezadigan bo'ldim. Bir-birimizga ko'ngil qo'yib turmush qurdik. 4 nafar farzandli bo'ldik. Hozir ham men har daqiqada turmush o'rtog'imni qo'llab-quvvatlashni his qilib turaman. Har daqiqada ularga suyanaman, maslahatlari bilan, boshqasi bilan oldi ichki ishlar sohasida ishlaganlar. Shuning uchun ham menga har tomonlama maslahat ham berib turadilar, qo'llab-quvvatladilar. Oson bo'lmagan bo'lsa kerak. Farzandlar, ish, oila,
Shunaqa paytda kimlar sizga qo'l kelgan, kimlar sizni qo'llab-quvvatlagan, yordam bergan? Albatta, ayol kishi uchun birinchi o'rinda baribir oila, farzandlaringizni baribir birinchi o'ringa qo'yasiz. Lekin shu paytda masalan ham o'zingizni ichki ishlar xodimi sifatida hech qachon ishingizni tashlab qo'ya olmaysiz. Lekin baribir onalik mas'uliyati birinchi o'rinda turadi. Shu paytda meni onajonim, o'zim onajonim, qaynonam yonimda kamarbasta bo'lishgan, hamesha meni farzandlarimga onalik mehrini berishgan. İkinci farzandimmi, deyarli onam o'zlari katta qilganlar. Bolalikdan badiiy, tarixiy, ilmiy kitoblarni mutolaa qilib kelgan qahramonimiz o'zi izlagan kitobni olish uchun kutubxonalarda ba'zan soatlab, ba'zan esa kunlab navbat kutar edi. Asarlardagi tarixiy qahramonlarga havasi shu darajada yuqori ediki, hatto farzandlarining ismlarida ularni aks ettirdi. Mutolaa men eng sevimli mashg'ulotimda. Shu bolaligimda o'qigan paytimda, shu 7-8, 9larda o'qigan paytimda, endi bir qanaqadir kelajak orzu qiladigan yoshga borgan paytimda Mir Muhsinni Xo'jand qalasi, Mir Karim Osimni To'mars haqida qissasini o'qigan paytimda menda o'sha oila haqida, kelajak haqida rejalar qilishni boshlagan, reja emas, qanaqadir orzular bo'lgan paytida shu ikkita ismni men dilimga tukkandim. O'g'il ko'rsam Timur Malik, qiz ko'rsam To'mars qo'yaman ismini deb. Farzandli bo'ldim, katta o'g'limizni dadamiz qo'ydilar ismini Sanjarbek deb. Keyingisini O'tkurbek deb qaynatam rahmatli. Ular ham shu juda ham ijodga, mutolaaga berilgan inson edilar. Uyimizda shunaqa ko'p kitoblari bor, otam rahmatlini qaynatamni. O'tkur Hoshimovni juda sevib o'qirdilar. O'tkur Hoshimovda o'tkur inson bo'lsin deb O'tkurbek deb qo'yib berganlar. Endi keyingi navbat endi menga sal kelib qoldi. Keyingi o'g'limda, 3-chi o'g'limda keyin mana shunaqa deb xo'jayinga aytdim. Timur Malik qo'ysak, men shu kichkinaligimdan shu ismni yaxshi ko'raman deganimda xo'jayinimga ham ma'qul keldi. Timur Malik qo'ydik. Keyin qizimda ozgina qarshilik bo'ldi. To'mars hech kim qo'ymagansin deb, yo'q, men aytdim, yo'q, qo'yaylik. Iltimos, men shu ismni juda yaxshi ko'raman deb shu ismni qo'ydik. Qizim ismi To'mars hozir. Nafaqat ismida, balki o'zining xarakterida, kelgusi hayotida bir hayotdagi o'rni topishida shu insonlarda inson bo'lishini orzu qilib qo'yganman shu ismlarni. ...2009-yilda Dilbar Turg'unova yana bir og'ir sinov bilan yuzlashdi. Ilk onalik baxtini nasib etgan farzandi Sanjarbek yorug' dunyoga to'ymay bu olamni tark etdi. Ozgina mazam qochgan. Ey xudo, shu bolaning ko'zini ko'rsatsang bo'ldi degan gaplarni ko'p gapirganman-da, shu tug'il esinoma tug'ilib olsa shu degan gapni ko'p gapirganman o'sha paytda o'zim bilmagan holatda. Shu bolaning ko'zini ko'rsam bo'ldi, xudoim, men boshqa g'amim qolmaydi, men boshqa nusim yo'q deganim uchun ham xudoim shuni ko'zini ko'rsa, ko'zini ko'rsatganim 5 oy yashatdi, 4.5 oydan ko'p ko'proq. Bolangni o'ynatib turganingiz birdan qo'lingiz bo'shab qolsa, uyingiz bo'shab qolsa, uni ko'tarasiz. Jinni qolay deganman, men jinni bo'lib tuzalganman o'zi. Qiyin vaziyatlarga duch kelganingizda, aynan o'sha vaziyatdan chiqib ketishga sizga kim turtki bo'ladi, kim yordam beradi? Bitta nemis filosofi aytgan ekan, shu o'qib qoldim, meni ham fikrim bilan bir xillik uchun ko'p eslayman. Yetuklikni men onadan topdim, deb aytgan ekan. Nemis filosofi. Men ham yetuklikni onamdan topganman. Hayotda o'zim agar javob topolmagan savollarimga onamdan javob topaman. Onam büyük pedagoglar kerak bo'lsa, büyük psixologlar o'rganadigan narsam juda ham ko'p. Agar savolimga javob topolmay qolganimda onam yo'llariga shoshaman. Endi o'ylab qarasam, 8tanmi 8 xil tashvish bilan yurganmiz. Onam hammamiz tashvishni so'zlarga olganlar. Büyük pedagog deganimiz sababi mani 26ta jiyanim bor, onamni nevaralari. Hozir chevaralari 48ta bo'pti, hisoblasak yaqinda tug'ilgan kunlari bo'lganda shunda hisoblasak. Shularning har bittasini tarbiyasiga e'tibor qilinglar. Farzand, turmush o'rtoq, ish, karyera, bulardan ortib sizda bo'sh vaqt ham bo'ladimi? Agar bo'lsa, ana shu vaqtlarda siz nimalar bilan mashg'ul bo'lasiz? Albatta, bo'sh vaqtimiz haqiqatda ham juda kam bo'ladi. Lekin o'sha bozor kunlari, masalan, men ishxonamda ichki ishlar xodimidirman, lekin farzandlarim uchun onaman, turmush o'rtog'i uchun ayolman.
qaynonam uchun kelinman, shu vazifalarni bajarishga astoydil harakat qilaman farzandlarimga. Shirinliklar pishirib bergim keladi, rosa pishirib, nima deydi, harakat qilaman, pishirib beraman. Ular bilan ko'proq vaqt o'tkazishga harakat qilaman. Haftada bir kunni o'zim uchun emas, farzandlarim uchun, oilam uchun ajrataman. Sayohatlarga chiqamiz. Biz masalan ko'proq ish deb yuraverganimiz uchun biz haqimizda shunaqa o'ylashar ekan shekillida, qo'shnimiz xo'jayinimga ko'p qilgan chiqib qoldi kechqurun ovqat mahalda. Keyin xo'jayinim ham ovqatlanayotgandilar, men aytdim, siz ham to'xtang, ozgina kuyib beray, ichib turing, bular ham ovqatlarini ichib oladilar deb ovqat kuyib kelsam, qo'shnimiz aytyapti. Voy, men sizni faqat kartoshka tuxum qorishdi bilasiz deb o'ylar ekanman. Shu ovqatlarni qilasizmi, shunaqa mazali chiqibdi, deyapti. Yo'q, lekin ish o'z yo'liga, lekin ayollik vazifamiz, onalik vazifamiz birinchi o'rinda turadi, baribir harakat qilamiz bajarishga. Bo'sh vaqtingizni demak, faqat oilaga. Faqat oilamga ko'proq. Hatto qizimga bog'chaga kirib ketayotganda aytardim. Qizim endi uni ma'nosini tushunmaydi. Aytaman, oyanga mazza sana, bog'cha oyanga mazza sana desam nimaga deydi. Men aytaman, san bilan kechgacha o'ynaydi-da deyman. Desa ha deb qo'yadi qizim. Farzandlaringiz ham sizning kasbingizni tanlashini xohlarmidingiz? Albatta, agar bu sharafli kasb egallayman deydigan istak bildirsa, men bajondil qo'llab-quvvatlagan bo'lardim. Lekin hozir ham masalan shu sohaga yaqin katta o'g'lim harbiy uchuvchi bo'laman deb orzu qilyapti. Lekin qizimda sal istak bor. Qizim mani formalarimni kiygan paytimda havas bilan qaradi. Aya, menga ham shunaqa forma tiktirib berasiz, men ham ishga boraman katta bo'lsam degan gapni ko'p aytadi. Men bajondil qo'llab-quvvatlayman. Men ishimni davom ettiradigan davomchim bo'lsa, men albatta qo'llab-quvvatlayman. Sohaga endi kirib kelayotgan va faoliyat olib borayotgan yosh xodimalarimiz, ichki ishlar organi xodimasi bo'lish istagidagi qizlarimiz uchun uzoq yillik tajribaga ega xodima sifatida maslahatlaringizni berib o'tsangiz. Bizi bitta ustozimiz bo'lardi, boshqarma boshlig'ini kadr bo'yicha o'rinbosar bo'lib ishlaganlar, rahmatli, Alloh rahmat qilsin. Bahrom aka Rahmanov. Shu kishini bitta gaplari bordi. Militsiya bu kasb emas, militsiya bu taqdir. Haqiqatda ham ishlayverganingizdan keyin, masalan bir 5 yil ishlaganingizdan keyin o'z-o'zidan bu sizga taqdir bo'lib qolar ekanda, shuni taqdiri yashab o'tiladi xolos faqat. Ularga ham nimam maslahatim shunaqaki, shu tanlagan yo'ldan hech qachon og'ishmaslik kerak. Mashaqqatli ishda yarim yo'lda tashlab ketib bo'lmaydi bu sohani. Masalan, ichki ishlar xodimi faxriysi, yo bo'lmasam ichki ishlarda uzoq yillarga ishlagan degan hurmat topaman desa, birinchi o'rinda kasbga sadoqati bo'lishi kerak. Ko'cha-ko'yda yurganda ham men formalik ayollarni sha'ni bir deb ko'p gapiraman. Haqiqatda ham sha'ni bir, shu formaga munosib bo'lish kerak. Biz atrofda juda ko'p odam bizni havas bilan qaraydi. Yurgan yo'limizda ularga o'zimizga nimamiz bilan, yurish turishimiz bilan, xulqimiz bilan, muomala madaniyatimiz bilan ularni o'sha havasini yo'qotib qo'ymasligimiz kerak. Chunki yosh qizlarni ko'p boraman, mana voyaga yetmaganlarni ko'p ishlaganman. Shunaqa havas bilan qarashadi-da. Ushlab ham ko'rishadi, yaqinroq kelganlar, sal jur'at topganlar, kel formamiz ushlab ham ko'rishadi-da. O'shaning uchun o'sha nimani yo'qotmasligimiz kerak. Dilbar Turg'unova ichki ishlar organlaridagi 22 yillik faoliyati davomida boshqarmaning turli sohalarida munosib xizmat qildi. Qahramonimiz respublika miqyosidagi ko'rik-tanlov va sport musobaqalarida ham faollikni qo'ldan bermay kelmoqda. Yana shuni alohida ta'kidlash lozimki, o'z ishiga mas'uliyat va vijdonan yondashib ishlayotgani, ayollar, bolalar orasida jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olishda samarali xizmatlari uchun mayor Turg'unova ichki ishlar vazirining ichki ishlar organlarida benuqson xizmatlari uchun 3-chi va 2-chi darajali ko'krak nishonlari bilan taqdirlangan. Kelajakdagi orzularim endi asosan farzandlarim bilan bog'liq. Shu farzandlarimni tarbiyalashda ham esimga ko'p tusha olamanda. Dadam rahmatlikka bergan va'dam, general bo'lsang, keyin ichki ishlar idoralariga kirishingga rozi bo'laman deganlarda shu paytda xo'p deb va'da berganman. Endicha general bo'la olmasam ham shu generallarni onasi bo'lish harakat edaman. O'g'illarim harbiy sohani tanlab, harbiy uchuvchi bo'lmoqchi. Ularni yaxshi tarbiyalab, jamiyatga kerakli insonlar qilib, o'zining yo'lini topishida yordam berib, general onasi bo'lmoqchiman. Orzu niyatingizga yeting ilohim. Bizga ajratgan vaqtingiz va samimiy suhbat uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Sog' bo'ling.
Bugun ichki ishlar organlarining qaysi sohasini olib qaramang, ularning barchasida ayol xodimalar ishtirokini ko'rasiz. Tizimda xotin-qizlar soni ortib borayotgani esa ularga bildirilgan ishonch oqlanayotganidan dalolatdir. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr va takliflaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Hozircha xayr, salomat bo'ling.